Judayam xursand bo'ldim. Ismingizni qo'yaman, doktor, so'z beraman. O'zingizni yaxshi ko'rasizmi siz? Bolali bo'lolmaysan desa ham yashaysizmi? Tashlab ketmaysizmi? Yo'q. Qayningiz oldida so'rayapman. Ha? Farzandli bo'lasizlar? Ha? Million million urug' chiqdi ya. Ismingizni qo'y. Ismingizni Judayam qo'yaman. xursand bo'ldim. Ismingizni qo'yaman, doktor, Xudo so'z xohlasa. beraman. Xudo xohlasa. Aytganingiz kelsin. Rahmat, doktorlar, yashanglar, borlarga shukur. Hozir Hamma duo qilib o'tiribsizlar. judayam zo'r, yaxshi spermatozoidlar chiqdi, lekin yoshligida qandaydir travma olganda, nechta xohlasangiz nevara ko'ra olasiz inshaalloh. Boringizga shukur. Xudo xohlasa. Allohim sizni menga Xudo xohlasa. shunday ko'rsatdi. Telefon kechadan kuni ko'rganman. Ha. Pul topiladi, doktor, Ha. qancha bo'lsa.